Assalomu alaykum, Rustamjon Uz kanalining ashaddiy obunachilari, bizni uzoq yaqindan kuzatib turgan aka ukalar, puli arzonroq g'unajin ishqibozlar. Aka ukalar, ko'ring, xudo xohlasa bo'ycharroq, narxi xudo xohlasa tug'ilgan buzaydi puliga ham berilaveradi. Laykni bosib qo'yasiz, videoni oxirigacha ko'rasiz. Bir dona buqamiz, qolgan hammasi g'unajinimiz aka ukalar. Videoni oxirigacha ko'rsangiz batafsil ma'lumotlarni berib o'tamiz. Alijon akamizdan yangi partiyalar. 11 avgust. Assalomu alaykum. Rustamjon, sog'ingiz yaxshimi? Charchamay kelyapsizmi? Foyda ziyoniga qaramaydigan akamiz. Xudo xohlasa mol tekin, Rustamjon. Xo'p, obunachilar bittadan layk, bittadan kommentariy ham bosib turaverasizlar, xudo xohlasa. Xo'p. Hammasi xudo xohlasa sigir qilishga arziydigan mollar, Rustamjon. Bitta buqachamiz bor ichida. Endi mana shundan ketaveramiz mana shuni. Ketaveradi kattasidan. Mana shuni qorani bitta ko'rishsin, Rustamjon, mana. Ham qorasidan aka ukalar. Hamma yog'i kelishgan, to'rt burchak narsa, xudo xohlasa. Xo'p, Rustamjon, bo'ylari 1.9 ekan. 1.9 santimetr. 1.9 santimetr bo'ylari. Xudo xohlasa zo'r narsa bu ham. Mana. Bitta ko'ringda mana shuni mana o'zini отдельно qilib. Qulog'ida Endi misol igna bilan ekan. Ha, mol bilan molni farqi bor, o'zingiz yaxshi bilasiz. Shunday. Mana. Ha, 1.9 santimetr aka Yurishlari. ukalar. Mana. Tuyoqlariga, Yaxshi narsa. molni uzunligiga e'tibor qilib qo'yasiz. Yakka o'zimi bu? Yakka o'zi. Rustamjon, buni o'zini olaman deysa, vodiy bo'ylab доставка si bor. 13 million so'm, ozroq kabi bor. Gap yo'q. 13 million so'm aka ukalar. 13,5 u unaqa yo'q narsa. 13 million so'm, ozroq kami bor. Gap yo'q. O'zini. Xo'p, navbatdagilar. Xo'p, endi mana bu yerda bir juft qo'yamiz, Rustamjon, mana. Ikki dona, ha? Mana shu ikkalasi. Xudo xohlasa bittasi цвет narsa, bittasi endi yem bob bo'laveradi. Бушовский deb qo'yadi. Ha. Asli sigir qilsa yaxshi bo'ladi. Yo'q, endi baribir kimgadir qanaqa-da. Ha, narxi arzon. Narxi arzon, Xohlagan qilish. puli variantidan. Xudo xohlasa sigir qilsa, lekin yaxshi narsa bo'ladi u ham. Xo'p, 1.7. 1.7 bo'y bosdi. Bunisini hozir ko'ramiz. 1.7 ekan bu ham. Bu ham 1.7. 1.7dan. Rustamjon, bularni ikkovi bir joyga bo'ladigan bo'lsa, puli o'ta qulay uka. Nechi puldan? Xo'p, 12 million so'm ham yo'q narsa. 11,5 dan berishadi, bir joyga beramiz. Vodiy bo'ylab доставка si bor. 11,5 dan ketdi. Ha, 11,5 dan ikkalasi bir joyga ketaveradi bular. Xo'p, endi mana bu yerda mana bitta швед imiz bor. Misol arg'amchiga tushmagan ekan. Mana o'zi ko'rib turibsiz, o'zi oldiga odam borsa shaytonlab turibdilar baq. Endi misol ipga tushmagan ekan. Shunday, xo'rani moli. Mana, Mana, aka ukalar. mana aslida yurib turish, yurib turishi boshqasi hammasi joyida. Hammasi joyida aslida mana. Xo'p. Mana, Mana to'rtta oyog'i but. Xudo xohlasa. Просто aybi shu ipga tushmagan, yenani tagida yurgan bu. Bo'ldi. Xo'p. Hozir bo'ylarini bitta aytmadi hech kim buni bo'yini. Ha, bo'yi aytmadik. 1.5 chiqib qolsa kerak. Ya 1 metr plyusmikan? 1.5 chiqsa kerak, men ham 1.5. Yelkasini o'ta pastga tushirib olib. O'ta pastga tushirib yuborib, tak. Jim turchi bir pas jonivor. Yo'q. 1 plyus ekan. 1 metr plyus. Ha? Ha, 1 plyus ekan. Xo'p, nechi pul? Rustamjon, buni narxiga keladigan bo'lsak, endi misol uka, xo'p, 12,5, 12 yo'q narsa. Buni 12 million berishadi. Xo'p. 12 million berishadi. Vodiy bo'ylab доставка sini qilib beramiz uka. 12 million so'mga vodiy bo'ylab Доставка sini доставка si. qilib beramiz. Xudo xohlasa ostlari ham zo'r narsa buni. Sigir qilsa Voy. oq yelin zo'r narsa. Xo'p. Xo'p. Bitta Endi bu buqacha. ham bitta buqacha mana. Ha? Bir buqacha ham almashtiraychi, Rustamjon, mana. Mana buqachani qarang. Xudo xohlasa bo'ylari. Bo'yi. Bo'ylari 1 plyusda bu ham. Xo'p. 1 plyus. Nechi Rustamjon, buni narxiga keladigan bo'lsak, endi Yengil qilib. yengil, xudo xohlasa buni 13,5, 14 qo'yishyapti-da. Ha? Misol qo'yayotganlar qo'yishyapti, xudo xohlasa. Aka, ko'ring, buqacha Qani. so'raganlarga pul arzonchiroq variantidan. Aha. Rustamjon, 13 million so'm, ozgina xayri bor. 13 ga oz-moz o'tib beriladi. Ha, 13 ga ozroq xayri bor mana. Kalla oshlari ham hamma yo'g'i butun narsa. 13 million so'mga aka ukalar oz-moz o'tib beriladi. Aloqaga chiqasiz. Xo'p. 13 million so'm. Hamma joyga bir solishtirib ko'ring. Buqacha ham g'unajin narxida bo'lib ketdi. Ha. Xo'p, bu yog'iga. Endi mana bu yerda mana bitta швед imiz bor mana. Hamma yo'g'i kelishgan. Mana Rustamjon, ostini qarang buni. Коробка. Sigir qilib olaman Ostilar. degan akalarimizga mana bitta швед mana bir. Mana симменталь gibrid mana. Mana ikkinchisi mana. Mana ikkinchisi. Mana bu qora ham o'ziga yarasha mana. Mana to'rt burchak коробка si ham. Osti oq ekan, Xudo aka. xohlasa. Ha. Endi bo'ylari mana shu qoraniki bitta kichkinaroq bo'lsa kerak. Ha, mana bir xilda ekan o'zida ham. Ha. Rustamjon, bir plyus aka, uchovi. 1 metr plyus. Ha, uchalasi. Xo'p. Xo'p, uchalasi bir joyga bo'ladigan bo'lsa, Rustamjon, buni uchovi bir joyga bo'ladigan bo'lsa, unaqa 12,5, 13,5 narxlar yo'q. Lekin zotiga talashaman molni. Zotiga talashaman. 12 million so'mdan berishaveradi. 12dan 12 million so'mdan uchovi bir joyga. Agar ichida mabodonda ya gibrid ya shved ya bittasini tanlab olaman desa, 12 million 300 ming so'm qilib berishadi, bor ekan. 12,5 ham yo'q narsa. Ketdi. Aka ukalar. 12,5 ham yo'q. Xo'p, bitta kichikrog'idan. Endi bitta mana shu kichkina, xudo xohlasa. Rustamjon, bu ham o'ziga yarasha lekin kalla yaxshi, o'ta chiroyli mol. O'tga kirgan ha? Ha, o'tga kirgan. O, bo'ylari 95. 95 bo'ylari. Xudo xohlasa bu ham o'ta bir chiroyli narsa mol. Kalla boshini qarang buni mana. Ha, jonivor. Bu ham ipga tushmagan ekan, hali enani tagida yurgan mollar mana. Rustamjon, buni narxiga keladigan bo'lsak uka, Ha? Nechi pul? Распродажа deydi-yu. 9,5 berishaveradi Rustamjon. 9,5. Ha, 10 ham yo'q. Voy gap yo'q. 10 million ham yo'q. 9,5 berishsin ketdi va deb o'ylab dastlabkasi bor. Aka ukalar 9 million 500 ming so'm. Faqat laykni bosib qo'yasiz. Xudo xohlasa hammasi sizlar uchun. Xohlasangiz optimga oling, bir tortimga. Ha? Bir tortimga ham Xohlasangiz- kelishaveraman. Narx chiqmagan? Rustamjon, 9 ta mol bormi? Ha. Bir tortimga ham kelishaveraman. Ichida novvosi yu boshqasi hammasi ketaveradi. Ha. 12 million so'mdan bir joyga beraman hammasini. Hammasi bir joyga 12 Hammasini million bir so'm. joyga deng. Lo'z qaytish yo'q, 12 million so'mdan tortdim deganiga Gap beraman. yo'q. Aka ukalar aksariyati 1 metr plus 1.5 ga yaqin mollar. Laykni bosib qo'yasiz, xudo xohlasa aloqaga chiqaverasiz. Mana. Hisob kitobsiz ham narx aytib qo'yaveradi. Ketaveradi. Gap yo'q. Ya ostida ya ustidan deydi Rustamjon. Laykni Tavakkal. bosib aloqaga chiqaverasiz, hammasi sizlar uchun. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.